Qani bismillahir rahmanir rahim. Obunachilar sizlarga yangilik kerakmi-da? Undan bo'lsa videorolikni o'tkazmasdan ko'rishni tavsiya qilaman. Chunki biz China Motors avtosaloniga tashrif buyurdik. Azxon kelib bitta syomka qilib keting uka. 100dan ortiq elektromobillarimiz kelgan. Bitta ko'rsatib o'tib keting deyishdi. Obunachilar, yangilikni bomba tarafi mana shu BYD avtomobillarni bor yo'g'i 50% pulini to'lagan holatda avtosalondan olib chiqish mumkin bo'ladi. Yo'q, uka, sen lama uni bilmagan, avtokredit qilinmi deyishingiz mumkin. Yo'q, obunachilar, hech qanday avtokredit qilib emas, o'zaro nasiya savdoga gaplashishingiz mumkin bo'ladi. Eng yana bitta qulaylik tomoni obunachilar, mana shu BYD Song Plus avtomobiliga oldindan 50% to'lab, 1 yildan 3 yilgacha olishingiz mumkin bo'ladi. 50% pulini to'laganingizda endi bu avtokredit emas. Avtosalon o'zini stavkasini o'sha halol savdo qilib chiqarib qo'yishgan. Ana shunday holatda gaplashishingiz mumkin bo'ladi. Menimcha bunaqa yangilikdagi do'stlaringizga ulashaverasizlar. Yana bitta qiziq ma'lumot, obunachilar, BYD avtomobillari 3.5 ming dollardan 5.5 ming dollargacha arz oladi. Hozir menejerlar bor bizga biriktirilgan. Akajon, assalomu alaykum. Savdo yaxshimi? Ismingiz nima edi? Mirzo. Mirzo aka, mana shu China Motors'da menejer bo'lib hisoblanasiz. Ha, eng qizig'i China Motors avtosaloni obunachilar BYD avtomobillarni polisi rasmiy dilerlarga oldi. Va undan tashqari bu yerda yana yangi avtomobil. O'zining nomi nima deb aytib bo'ladi? Leaf Motors. Leaf Motors. Leaf Motors. Obunachilar, ana shunday yangiliklarni sizlarga bomba qilib ko'rsatib ketamiz, kelinglar. Bitta yana kichkinagina fakt. Akalar, Malibu haydab yurgan obunachilarimiz bormi? Kommentariyada men deb yozinglar. Kestirasizlar uchun tekin bo'ladi. Mana shu avtomobilni bitta minib ko'ringlar. Malibu'ni sotib turib, uniga bundan olamiz. Akalar bo'lsamiz. Xo'p, buni ikki xil turi mavjud. BYD Song Plus va BYD Tank. Ana shunday. Va sedani ham bor, BYD ham. Menimcha u endi kelib chiqdi, aka. Unisi endi kelyapti. Obunachilar, bu hammaga tanish avtomobil. Buni ikkinchi bo'lib turib ko'rsataman. I bu yerda mana Leap Motors degan yangisi kelganini ko'rayotganmiz sizlar. Aka, buni zapas xodi necha kilometr? Bir zaryadda 510 km yuradigan elektromobil. Qattiqroq gapiraverasiz. Bir zaryadda 510 km yuradi bu. Bir zaryadda 510 km yuraveradi. BYD bilan buni asosan uni taqqaslasak, qaysi biri kuchliroq bo'ladi? Aka, nima deysiz? Endi bu Leap Motor bo'lay komfortga mo'ljallangan. Xo'p. BYD Song Plus esa bo'li agressivli sportga. Lekin u ham komfort, oke, vaще. Ya komfort edi. Bunda sun'iy intellekt juda ko'proq. Ha, bunda sun'iy intellekt juda ko'proq. Obunachilar. Bir vaqtni o'zida 3 ta kamerasi bor, bittasida mana 360 gradusli bak qo'ydi i mana bu joyda ham kirilodi bor i stukasida ham mana bu joyda ham bor, ko'rayotganmiz seni. Salonlar ham yomon emas, obunachilar. Salonlar ham yomon emas. Mana shunday ochib turib ko'rsatamiz. Xo'p, ali, vaqti gap yo'q. Ayya, akalar, u tarafdan o'tib ko'rsatsam, men biroq turishadimi? Shunday o'tamiz. Xo'p, gapi dangal. Aka, buni salondagi narxi necha pul? 40 ming bo'lsa salondagi. 40 ming dollar. Sizlarda kam yo'q, a? Yo'q, arzon bo'ladi. Ha, arzon bo'ladimi? Baraka qilsa ham bo'laveradimi? Gap yo'q. Obunachilar, telefon qilib qo'lib yurib baraka ham qilib tashlayversa, sizlarga ruxsat. Xo'p, orqasi ham chiroyli. To'rmiz sistemalarichi, vaqti gap yo'q, akalar. Yumshoq bo'lganda ekan zavodsku va panoramasi avtomobilning hozirgi zamon talablariga mo'ljallangan. Mana avtomobilning old o'rindiqlari, oldindan ko'rsatamiz, sikli poydevorliklari va bu yoqda eshikni qulplash knopkasi ekan do'stlar. Abduf, Abigrif hammasi bor. Abduf, Abigrif bor. Elektrik gidravlika do'stlar ko'rayotganmiz seni. Avtomobil yutibdim bu. Ha, yonib. Ovoz chiqmaydi, akalingni qaramaysizlarmi? Xo'p, barini ko'ramiz. Vaqti konkretni. Bu yerda pastakanliklar bor, bisvarning zaryadligi bor, USB tavsiy porti bor va displey. U kan, daji, u klin passajir tomonidan bu narsada ko'rayotganmiz seni. Hamma yo'g'i monitor. Xo'p, zapas xod 510 km deyishdi. Obunachilar ko'rayotganmiz seni. A, urushni bu yerda aka? Parking bu yerda. Avtoparkovka bor, shuning uchun ruchnoyli haydovchi ishlatmaydi. O'zi tushirib, o'zi tortib beradi. Ha, avtoparkovkasi bor avtomobillar. Obunachilar, avtoparkovkasi bor avtomobillar. Gap yo'q. Aka, nasiya savdo qilishsa, haqiqatdan ham shu 50% ni to'lab olish kechada? Muammosi yo'q. Yigirma minut ichida nomiga rasmiylashtirish mumkin. Ana xolos, obunachilar, 20 minutda minasizlar. Bu oddiy jentran 800 chiqasiz bo'lmayapti yoki elektromobil shunchada minishadimi? Xo'p, buni addeni ko'rsatib o'tib ketamiz. Endi BYD Song Plus obunachilar, avtosalondagi to'liq narxi necha puldi?
boş paytda 43 milyon sotildi. Hozirdagi narxi 40,5 ming dollar. 40,5 ming dollar. 40 ming narxini ham keta olaydimi? Shunda kesirlar gaplashamiz. Kesirlar gaplashamiz, gap yo'q. Akalar 40 ming narxingiz endi gaplashishingiz mumkin. Xo'p, tonirovkalarni urilgan bu avtomobilni o'zingiz bilasizlar. Vaqti haydagan akalarimiz daji Malibu'ni sotib ham olishyapti. Akalar, xo'p, mana salonlari Spartivni sedinlari, obunachilar, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, Spartivni bo'ladi. Salon juda ham chiroyli. Bitta mazza qiladigan tomonini aytayim. Mana shu karokisiga qiziqaman. Akalar, buni vaqti yo'rg'orishin. Panorama va bunda ham mana shunaqa monitor aylantiradi. Yurgizgan holatda faqat. Xo'p. Chotki, chotki. Zapas xo'p 505 qiladi. 505 km-a? Ana uni qarang, obunachilar kengligini. Bitta bir shilanka odamlar ham bemalol akalar oyog'ini uzatib mazza qilib dam olib ketsa bo'laveradi. Bu yerda mana sedinlar ham ancha yotgan. Gap yo'q. Ana sizlarga avtomobil. Aka, yurishi qancha buni? 500 km sizlar mana shuncha dedinglar. Bir 450 halol yuradi. 400 lik halol yurib beradi. Shuncha. Konditsioner, panelalarni yo'q qanda, ana shunday holatda kiling bo'ladi. Akalar, gap yo'q. Kilimit kontrollarni ishlatganda shunaqa bo'ladi. Buni BYD tanki ham bor, obunachilar. Unisi necha pul aka? Uni 62 mingdan boshlanadi va buni pozitsiyalar qo'yib, kapitan qismi bo'ladi. 7 o'rinlarga bo'ladi va bir motorli 2 motor bo'ladi. Shuning uchun boshlanish start narxi 62 ming. Yo'q, ketaveradi, cho'ntakka qarab. 67 minggacha bo'ladi. Volga bo'lavuribdimi? Akalar, bemalol olib nima qilishi uradi. Uni ham 50% pulini to'lab olib chiqib ketishlari mumkin. Ana shunday gap yo'q. Bu plusi obunachilar. Build your dreams. Ya'ni o'zingni kelajagingni o'zing yarat degan ma'noda. Xo'p, bu ham zo'r. Bunisiga ham qiziqdik. Endi BYD mana rangiga necha baho berasiz? Obunachilar ko'ringlarchi, endi hali qoradan, oqdan zerikkan bo'lsangiz, bemalol akalar, mana shunday ranglarni olib haydasangiz ham bo'ladi. Chol rangi bor hozirda avtosalonimizda. Mokra asfalt, oq va qora rangli kelib tanlab o'zaro olib ketishdi. Olib ketishdi. Akalar, mana oqi i unoda mukrisi ko'rayotganmiz seni. Qora yo'q. Yo'q, ya'ni qorasi bor. Bu ham qaysi modeldagi? X3 Pro elektromobili. 1400 km yuradigan crossover tipidagi shahar ichiga mo'ljallangan. KX Pro. Bir zaryadda qancha dedingiz? 400 km zapas hudi bor. 400 km zapas hudi bor. Yurishichi? Yurish real yuridiganda 320-350 yurib beradi. 350 yurib beradi. Narxi? Narxi 30 ming. 30 ming. Kami bordi aka? Kelisilar gaplashamiz. Xo'p, akalar, mana bu joyda ma'lumotlari. Bozorda yuraverib akalar savdo qilish ko'rgan bo'libman-da, qaramaysizlar. Voy, yo. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka, tushundim. Endi buni ham ko'chini sizni ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomat. Akalar, avtomat, avtomat bo'ladi, mexanika bo'ladi. Miya yaxshi emas. Mana climate control tizimasi, monitor bu yerda, kak mana buni yuqib chiqqan. Bu ham elektrikda, yoki cruise kontrollari hamma yo'llari bor. Uni ham motorni ochib qo'yib ketaveramiz, aylanib ko'rsatamiz. Xo'p, bantiklarni to'q chiroyli qilib qo'ygan. Orqasidan ko'ringlarchi, kay ham yomon mashina emas aka, akalar. Chiroyli, chiroyli. Kak BYD-ga o'xshab turib chiqardi ta, modasini. Zo'r. Aka, buni ham o'sha 50% to'lov amalga oshirib olsa bo'ladi. Olib ketsa bo'ladi. Olib ketsa bo'ladi. O'zi yangi balon dekin aka, muammosi yo'q ekan. Yumshoq balon. Yumshoq balonda bo'ladi. Xo'p, mana sizlarga generatorlarni ham ko'rsatib o'tib ketaylik akalar. Bu endi konditsionerni ko'rasiz, buni asosiy miya bu. Bu privorlarni ishlatish uchun kerak bo'ladi degan. Akkumulyator, batareyka pastda bo'ladi, salonni pastida, dvigatel, magnitli dvigatel va pastda. Magnitli dvigatel bo'ladi. Obyezi kattaligini qarang akalar, vaqti cho'tki. Xo'p, qo'yinchi avtosalon tomonidan garantiyalari bor. Bor. Mavjud. 20 ming probek. 1 yil yoki 20 ming probekda akalar garantiyasini olsangiz bo'ladi. Xo'p, do'stim, shundan siz olasiz shekilli, nima dedingiz? Ochib qo'ying aka. Buni ham ko'rsatib o'taylik. Tag'in nima u deb o'ylayman akalar. Ha, mana bu faralarga ham atayin to'xtalamiz. Diodli, polnistli yoritishlari yorib-yorishin akalar. Xo'p, mana motor polnistli zashni akalar o'rab tashalgan. Motor emas, endi generator ko'rayotgan bo'lsangiz, bo'ldi. Chotki. Xullas, liboy turlari, istalgan ranglari, havasi
China Motors avtosalonida bo'ladi obunachilar. Bundan tashqari BYD Hallaga ham zakaz berishlari mumkin. Zakaz bersa, uni keltirib beramiz. Qanchada keladi aka? 45 kunda, lekin real 40 kelishi deb-da 30 kun, 25 kunda olib keltirib beramiz. A, unga nalicha to'layman desaksiz, bittada, ya'ni mayda-mayda qilib to'lagandan ko'ra bittada to'layman deysiz. İmkanı var. Arzara bulandı mı? Şimdi gelişemiz. Ama boşuna gelişemiz. Havasını gelişemiz. Akilir. Libon hafta abili. Telefon kulüp, baraka kılıp. Nakhini kapasını bulurum. Birilmeyen malumotlu haması telefon rakam. O zaman 71'lik 274-47. Bu olan seni yok ki bu mesela keseni. Akamın uzayıp kutu olalı. Malumotlarını veriyor aslaki. Kendi yok. Canınızı mı olmasın? Sağ olun.